Assalomu alaykum va rahmatulloh. O'tgan savolimizda lag'monning xamirini tayyorlagandik. Bugun sizlarga lag'monning vajusini tayyorlab beraman. Qani ketdi. Bizga kerakli bo'ladigan mahsulotlar: yarim kilo mol go'shti, tuz, tomat, soya, Xitoy tuzi, imbir, zvyozdochka, basay, o'zbek tilida aytganda koreys karomi, 4 dona bolgarskiy, 4 dona pomidor, 1 ta seldar, 3 dona chisno, 2 dona piyoz kerak bo'ladi. İşimizi, go'shimizni to'g'ra olishdan boshlaymiz. Bismillah. Mana go'shimizni yuqa-yuqa qilib kesib olamiz. Ya mahsulotlardan eng kerakligisi yog' qolib ketibdi. Mana go'shimizni to'g'rab oldik. Endi sabzavotlarimizni to'g'rab olamiz. Birinchi bo'lib basay to'g'raymiz. Bismillah. Mana shunaqa shaklda to'g'rab olamiz. Mana navbat piyozga. Piyozni ham iloji boricha yuqa to'g'raymiz. Mana endi bolgarskiyni to'g'rab olamiz. Mana endi pomidorni to'g'rab olamiz. Pomidorimizni mana mayda to'rtburchak shaklida to'g'rab olamiz. Mana endi seldirni daylik qismini mayda qilib to'g'rab olamiz. Keyin uni olib qo'yamiz. Pishgandan keyin ustiga ukrashenka qilish uchun. Mana endi bu qismini to'g'rab olamiz. To'g'rashdan oldin yaxshilab ezib olamiz buni. Qattiq qismi bo'lgani uchun pishish sal qiyin bo'ladi. Keyin mana suvlari ham chiqib bir o'zi lag'monga o'zgacha bir maza beradi. Mana shunda hajmda to'g'rab olamiz. Mana endi chisnoga navbat. Chisnoni ham bitta ezib to'g'rab olamiz. Mana do'stlar, lag'monga kerakli bo'ladigan mahsulotlarimiz hammasini tayyorlab oldik. Endi ko'p hurmat qiladigan qozonimizni oldiga ketdik. Mana qozonni oldiga kelib oldik. Endi qozonni yaxshilab artib olib, yog' solib, qizishini kutamiz. ml yog' solamiz. Mana qozonimizni yog' bilan to'yintirib olamiz. Mana yog'imiz qizib oldi. Endi go'shtni solib qovuramiz. Bismillah.
Mana endi ozgina tuz qo'shamiz. Mana go'shimizni qovurdik. Endi qaynagan suv solib, ozgina tushit qilamiz, chunki mol go'shi pishib olishi kerak. Mana tegini pasaytirib oldim biroz va 10 daqiqa qaynatamiz. Mana do'stlar, go'shimiz ham ancha yumshab qoldi. Endi piyozimizni solib olamiz. Mana soyani qarab kamroq qo'shamiz, chunki go'shimizni qoraytirib taxir qilib yuborishi mumkin. Xo'p, tuzini ham soldik. Tegini biroz ko'taramiz. Va ozgina suv solamiz. Mana piyozimiz yuvilib ketdi, go'shimiz tayyor. Mana ko'rsataman. Mana. Endi tegini baland qilib qovurishni boshlaymiz. Bismillah. Tomat sovuramiz. Mana bolgarskiy solamiz. Va ketidan fras chesnok sovuramiz. Ozgina qovurib olamiz. Dorivorlarni solib olamiz. Do'stlar, chorvasi ozgina quyuq bo'lishi uchun ozgina un solamiz. Va yana yaxshilab aralashtirib qovuramiz. Mana endi suv solib olamiz. Mana do'stlar, suv solib oldik. Endi qaynab chiqishiga yaqin pomidor bilan seldir solib olamiz va tabga ko'ra tuz solamiz. Tavuğumuz bir marta qaynab chiqdi. Tavuğumuz tayyor, endi suzib olamiz. Damonni xamirini biz oldindan tayyorlab qo'ygan edik. Agar tayyorlanishini ko'rmoqchi bo'lsangizlar, kanalimizda videosi bor, kirib bemalol ko'rishingiz mumkin. Ana endi dasturxonga marhamat. Taomimiz tayyor bo'ldi. Endi uni tatib ko'ramiz. Hadib o'zini ovqatini yeb maqtay yuradi deb o'ylasangiz kerak. Endi bugun men yemayman-da, odam chaqirtiraman. Keling, o'kay bir. Ko'raylik. Assalomu alaykum. Keling, xush kelibsiz. Hop, odamlarga ochig'ini aytaymiz bir. Qanaqa bo'pti, mazasi qanaqa bo'ldi? Ajoyib bo'ldi, zavq bo'ldi. Do'stlar, kanalimizga obuna bo'lishni unutmanglar. Kommentariyada o'z fikringizni qoldiringlar. Keyingi sonlarda ko'rishguncha, xayr, sog' bo'linglar.